Bir podshoh dengiz bo'ylab safarga chiqibdi va tabiiyki xizmatdagi qullari ham unga hamroh bo'lib kemaga chiqishibdi. Qullar orasidan bir kishi umrida dengiz ko'rmagan ekan, kema harakatlanganida qo'rqib baqirishni boshlabdi. Hoy deyishsa ham baqirarmish, qo'y deyishsa ham, bo'ldi qil deyishsa ham qul ogohlantirishlarga qaramasdan baqirishni davom ettiribdi. Uni baqir-chaqirdan podshoh behalovat bo'lganini ko'rgan kema xizmatchisi, "Podshohim, ruxsat bersangiz, uni jim qila olaman" debdi. Podshoh juda ham xursand bo'lardim deb javob beribdi. Xizmatchi podshohning ruxsati bilan qulni dengizga tashlab irg'itib yuboribdi. Suzishni bilmagan qul jon holicha yordam so'rab baqirishni boshlabdi, chunki tabiiyki u suzishni bilmas edi. Va bo'ldi yetadi, uni olib chiqinglar degan buyruqdan keyin dono kema xizmatchisining so'ziga binoan qulni qayta kemaga olib chiqishibdi. Qul uni olib chiqqanlarga qayta ta'zim qilarmishdi, rahmat aytib. Ancha yengil tortib tinchlanganini ko'rgan podshoh tabassum bilan xizmatchiga qarab, "Bu yo'l bilan qulni tinchitish qanday xayolingga keldi?" deb savol beribdi. Dono kishi javob berarmish: "Inson ega bo'lib turgan narsasini qadrini qachonki uni yo'qotsa keyin qadrlaydi, olam panoh" deb javob beribdi. Darhaqiqat inson boshiga og'ir kulfat kelmasa, bir dard vujudini titratmasa, u ega bo'lib turgan ne'matlarini rohatini sezmaydi-da, qadriga afsuski yetmaydi.